Salom do'stlar, sizlar bilan men Steady Game bo'ladi. Bugun Survivalda выживание qilamiz. Do'stlar, kirgandan keyin videoni qo'yaman. Mana do'stlar, kirdi. Uyi qanaqa joydaman men? Iye. Ye bo'ldi. Iye, u mana qilamiz. Anaqa joy-ku. Olamiz. Ketlab ketiramiz. Sovuq. Baliqchalar. Do'stlar, yetib borgandan keyin videoni qo'yaman. Do'stlar, qaytadan yetidan keyin men daraxt chopib, выживаниeni boshlasam ham bo'laveradi. Do'stlar, bugungi maqsadimiz uy qurish. Do'stlar, endi Survivalda выживаниeni boshlaymiz. Birinchi qism tugadi. Meni chaqirib qolishdi do'stlar. Ikkinchi qismda ko'rishamiz.